Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan oqlandi. Mana hozir sud zalidan chiqdik. Toshkent viloyati sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasining hukmi. Adolat bor ekan, haqiqat yo'q deb o'ylayotdim. Hamma narsa nazorat, hamma narsa zakazgan deb o'ylasam, yo'q, sud haqiqatdan mustaqil ekan. Jinoyat ishlari bo'yicha Qibray tuman sudining 2023 yil 19 yanvardagi Shamshiyev Olimjon Patrulovga nisbatan chiqarilgan hukm bekor qilindi. Sudyalarga tashakkurimizni bildiramiz. Shu bilan bir barvariga sizlarga ham Elparvar saytiga minnatdorchilik bildiramiz. Chunki sizlarning sa'y harakatingizlar bilan Jinoyat protsessual kodeksi 97-28-modda 2-bandiga asosan harakat qilamiz. Tan joningiz sog' bo'lsin, martabangiz baland bo'lsin. Toshkent viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasining hukmi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qibray tuman sudining 2023 yil 19 yanvardagi Shamshiyev Olimjon Patrulovga nisbatan chiqarilgan hukm bekor qilindi. Shamshiyevning harakatlarida mashinaga nomer olish epizodlari bo'yicha tarkib bermaganligi sababli jinoyat protsessual kodeksining 83-moddani 2-bandiga asosan reabilitatsiya qilinsin. Qolgan epizodlar bo'yicha Shamshiyevning aybi tasdiqlanmaganligi sababli Jinoyat protsessual kodeksining 497-28-modda 2-bandiga asosan harakatdan tugatilsin. O'sha to'langan pullar ham qaytarilsin. Mana bugun 2023 yil 19-iyul kuni Toshkent viloyat jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiyasi sudlov hay'ati tomonidan himoyasida bo'lgan Shamshiyev Olimjonga nisbatan oqlov hukmi chiqarildi. Rahmat, sud odilona har tomonlama chuqur jinoyat ishini ko'rib chiqib, oqlov hukmi chiqarishdi. Rahmat. Sudga rahmat. To'g'risi ehtiroslarimni o'zimni qo'lga olmayman. To'g'risi kutmadim. Adolat bor ekan, haqiqat yo'q deb o'ylayotdim. Hamma narsa nazorat, hamma narsa zakazgan deb o'ylasam, yo'q, sud haqiqatdan mustaqil ekan. O'zi hukm chiqarishga, odilona qaror qabul qilishga haqli ekan. Mana o'zimni misolimda ko'rdim bu narsani. Rahmat. Baraka topishsin. Haqiqatda adolatni yuzaga chiqarishdi. Rahmat deyman, boshqa gapim yo'q. Bugungi suddan juda ham mamnunmiz. Bunaqa natijaga erishamiz deb o'ylamovdim to'g'risida. Uje hozir keyingi instansiyaga harakat qilamiz, uni qilamiz deb reja tuzyotdik. Alhamdulillah, shu rejamiz barbod bo'lganiga ming bora shukr deymiz. Haqiqat bor ekan. Shu viloyat sudiga oqlona, odilona qaraganiga sudyalarga tashakkurimizni bildiramiz. Shu bilan bir barvariga sizlarga ham Elparvar saytiga minnatdorchilik bildiramiz. Chunki sizlarning sa'y harakatingizlar bilan, odamlarning fikri bilan har holda 26 mingdan oshiq odamlar shuni ko'rishdi, xulosa qilishdi. Buni ham bir qanaqadir chuqur fikrlar bildirishgan. Shunga o'zim tashakkur bildiraman. Bularga ham sizlarga ham asosan tan joningiz sog' bo'lsin, martabangiz baland bo'lsin. Hammaga assalomu alaykum, qadrli Elparvar kuzatuvchilari. Xabaringizlar bor, yuqorida biz olim akaning ishlari bo'yicha surishtiruv e'lon qildik. Ushbu surishtiruv ostidagi olim akaning ishlari bugun Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan oqlandi. Mana hozir sud zalidan chiqdik. Toshkent viloyat sudiga va ushbu videoga, yuqoridagi e'lon qilingan videoga befarq bo'lmasdan turib uni tarqatgan, ularga o'z fikrlarini yozgan O'zbekiston xalqiga ham biz rahmat deb qolamiz. Salomat bo'ling. Elparvar bilan qoling. Rahmat.